Tabiat qo'ynida joylashgan City Park turar joy maskani Denov shahrida istiqomat qiluvchi aholi vakillari uchun eng zamonaviy tipdagi 9 qavatli uy joylarni taqdim etadi. Keng va yorug' 1, 2 va 3 xonali xonadonlar, alohida garderoblar va zamonaviy interyerlar. Majmuadagi mavjud imkoniyatlar: bolalar uchun xavfsiz bo'lgan maydonchalar, shuningdek, kattalar uchun ham ko'ngilochar dam olish sharoitlari mavjud. Sotuv ofisida mijozlarga nimalar taklif etiladi? Hozir bu haqida menejerimiz Madinaxondan eshitamiz. Bilasizmi, bizni loyihamiz boshqalardan farqli jihati bu bizda markaziy isitish tizimi mavjudligidir va undan tashqari 50-100 foizli to'lovlar uchun alohida sovg'a va chegirmalarimizni taklif etamiz. Ushbu uy joylar Denov shahrining qoq markazida joylashgan ekobog' ro'parasida bo'lganligi sababli siz ekologik toza bo'lgan atrof muhitni his qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Biz bilan bugunoq bog'laning va yangi hayotingizni boshlang. Murojaat uchun telefon: 94 kodi bilan 504 80 80. City Park: tabiat bag'rida orzuyingizdagi uy.